Assalomu alaykum muslimalarim. Sushi barga borganda yeb mazasi og'zimda qolgan shirinlik retsepti bilan bo'lishaman. Ishni ideal chiqadigan блинчик retseptimni ko'rsatishdan boshlayman. Sut, tuxum, shakar, un, ichimlik sodasi, o'simlik yog'ini solib aralashtirib olamiz. Qizigan tovada блинчик larimizni chiroyli qilib ikkala tarafini pishirib olamiz. Ideal chiqadigan блинчик retseptini yo'qotib qo'ymasligi uchun saqlab oling. Mazasi hammaga birdek yoqadigan мороженое krem tayyorlab olamiz. Qaymoq hamda сгущённый молоко. Krem holiga kelgunicha yaxshilab mikser qilib olamiz. Shunaqa qattiqqina bo'ladi. Sovigan блинчик larimizni olib, bir qavatdan qilib qo'yamiz. Ayamasdan мороженое kremdan solamiz. O'zingizlar yoqtirgan mevadan foydalansanglar bo'ladi. Man banan hamda qulpinoylarni terib oldim. Sushi uchun mo'ljallangan коврик da o'rab to'rtburchak shaklini berib oldim. Yarim soatga muzlatgichga yubordim. Kremlari biroz qotgan shirinligimiz osongina kesiladi. Yozni issiq kunlarida мороженое yegandek rohatni beradi. Noodatiy, mazali ta'mga ega bo'lgan shirinligimiz tayyor bo'ldi. Retsept yoqqan bo'lsa, har doimgidek nodirangizni duo qilishni unutmang.